Tadbirkorlar bilan uchrashuv bu davlat rahbari darajasida yo'lga qo'yilgan va mavjud muammolarning yechimi uchun eng samarali mexanizm. Bunday e'tibor, g'amxo'rlik sohaga daxldor vazirlik va idoralar zimmasidagi mas'uliyatni ham oshirib, muammolarga yangicha yondashuv munosabatni talab etmoqda. Natijada esa ishbilarmonlarni qiynayotgan masalalar quyi bo'g'inda yoq bartaraf etilmoqda. Ana shunday tajribalardan biri haqida hozirgi lavhamizda so'z boradi. Biznes uchun qulay sharoit, muammolar yechimi, bank, soliq, bojxona tizimidagi imtiyozlar, bir so'z bilan faoliyat uchun ortiqcha byurokratiya va ovoragarchiliklardan xoli, bevosita davlatning ko'magi va ishonchiga asoslangan mexanizm. Bugun mamlakatimizda iqtisodiyotimiz tayanch ustuni bo'lgan tadbirkorlar uchun aynan shunday muhit shakllanmoqda. Asosiysi, bugun ishbilarmon uchun o'z muammolarini ayta oladigan minbar, uning yechimidan manfaatdor davlat bor. Prezidentning tadbirkorlar bilan ochiq muloqotiga tayyorgarlik jarayonida aynan ochiq shaffof tizim tamoyiliga asosan yangicha platforma yaratildi. Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi hamda savdo sanoat palatasi tomonidan hududiy boshqarmalar vakillaridan iborat ishchi guruh tashkil etildi. Ularning har biri o'zi yashaydigan tuman yoki viloyatni emas, balki boshqa neytral hududdagi tadbirkorlar muammolarini o'rganadi. Mas'ullarning ana shunday missiyasida ilk manzil Surxondaryo viloyati. Beshta shahar va tumandagi ana shunday uchrashuvlarda e'tibor bering. 9200 nafardan ziyod tadbirkorlik subyekti ishtirok etdi. Ular tomonidan 1500 ta murojaat va takliflar qayd etildi. Masalalarning mazmuni turlicha. Asosiy qismi 62% bank, moliya, kredit hamda garov ta'minoti bo'yicha. Shuningdek, biznes egalari auksion savdolarida qatnashish, yer ajratish, kommunikatsiya tizimiga ulanish, hujjatlarni rasmiylashtirish, xomashyo litsenziya va ruxsatnomalar olish yuzasidan ham o'zlarini qiynayotgan muammolarni o'rtaga tashladilar. Eng e'tiborlisi, masalalarning 9%inigina respublika darajasida hal etish mumkin. Qolganiga agar ozgina qo'llab-quvvatlov, mas'uliyat va e'tibor bo'lsa, hududlar kesimida yo'q yechim tayyor ekanini yakuniy statistika ham isbotladi. Muloqotdan aniq yechim bilan chiqqan tadbirkor Ulug'bek Ismoilov shunday fikrlarni bildirdi. Mas'ullar Surxondaryo viloyatiga kelib, tadbirkorlar bilan uchrashuv qilib, tadbirkorlarning qiynab kelayotgan muammolarni o'rgandi. Shu jarayonda biz ham o'zimizning Karvon Sarvon Faiz mas'uliyat cheklangan jamiyatimiz 1 milliard 400 gramchilik uchun loyihamizni taqdim qildik. Tez fursatda 1 milliard 400 kiritimiz chiqarib berishga amaliy yordam berdi. Mana biz hozir xomashyolarni olib keldik. Nasib bo'lsa mana endi 50 ta ish o'rnini yaratishga ildam harakat qilmoqdamiz. Hozirgi kunda 17 nafar xotin-qizlarimiz Afg'on Carpet Glam qo'shma korxonasida gilam to'qish sirlarini o'rganmoqda, o'qimoqda, kurslar qilib. Nasib bo'lsa bu yerda o'qib, xoli gilamni to'qiy bilishni o'rgangandan keyin har birini xonadoniga gilam dastgohlarini qo'yib, uyida to'qishni yo'lga qo'ymoqdamiz. Aholiga xizmat ko'rsatish faoliyati bilan shug'ullanamiz. Shu kungacha o'z mablag'imizdan mini stadion, avtomobillar yuvish moykasini qurganmiz. Mini stadion yonidan joyimiz borligi sababli avtomobillarga tek xizmat ko'rsatish shoxobchasini ochmoqchi edik. Buning uchun loyiha ishlab chiqib, mas'ullar bilan uchrashdik. Ular bizlarni tinglashdi, rahmat, va 1 milliard 400 million kredit ajratilishda amaliy yordam berdi. Mana kreditimiz chiqdi, mana qurilishlarni boshladik. Ishga tushirib, yana 10 nafar qo'shimcha ish o'rni yaratmoqchimiz. Faoliyatini kengaytirish, mahalliy aholi uchun yangi ish o'rni yaratish istagidagi Jarqo'rg'onlik tadbirkorlar Surxondaryo viloyatidagi uchrashuvlarda eng faollardan bo'lishdi. Mahallamizda 660 ta xonadon, 3388 nafar fuqaro mavjud. Shulardan 200 ga yaqin fuqarolar o'zini tadbirkorlik faoliyatlarini amalga oshirib kelishmoqda. Tadbirkorlar bilan uchrashuvda bizning mahallamizdan ham 10 ga yaqin tadbirkorlar ishtirok etishdi va shu joyning o'zida 8 nafar tadbirkorimizning muammolari joyida hal etildi. Bunga misol qilib mana xizmatlar ko'rsatish sohasini yanada kengaytirish maqsadida tadbirkorimiz yer olib 70% 80% binoni o'z hisobidan qurib bitkazdi. Qolgan qismini yakuniga yetkazib, samarali faoliyatini yo'lga qo'yish uchun imtiyozli kredit olish maqsadida murojaat qilgan edi. Shu yerning o'zida savdo-sanoat palatasi vakillari ishtirokida joyida ushbu fuqaroning muammosi ham hal etib berildi. Prezidentning 20-avgust tadbirkorlar kunida ushbu soha vakillari, ishbilarmon doiralar, xorijiy investorlar bilan muloqotiga oz qolmoqda. Murojaatlar esa 1094 call markazi hamda maxsus platformalar orqali qabul qilinmoqda.